bismillahi rohmanir rohiym yaratgan robbimiz alloh taologa beadad shukronamiz bo'lsin payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga salovati durdlar bugungi kunda yo'llarda harakatlanib avtolovada xohi piyoda harakatda bo'lgan barcha azizlarimizni alloh subhanahu va taolo harakatlarimizni fayzli qilsin go'zal qilsin ko'ngil xiraliklardan parvardigor olam barchamizni omonda saqlagan bo'lsin ha azizlar bejizga yo'lda harakatlanayotgan fuqarolarimiz harakatda yurgan azizlarimiz haqida so'z boshlaganimiz yo'q aynan sizlar bilan bugun suhbatimiz yo'llarda harakatlanish odoblari u yerda o'zimizni qanday tutishimiz harakatlarimiz qanday bo'lishi haqida inshaalloh taolo bahol qudrat bir suhbatlashib o'tamiz azizlar yo'llar alloh taoloni bergan bandalar uchun bir ne'mat yo'l obod qilish yo'llarni chiroyli qilib qo'yish yuradigan o'tadigan joylardan to'siqlarni olib tashlash insonlarni turli mashaqqat qiyinchiliklardan asrash dinimizda savobli ajr mukofotlarga bandalarni olib boradigan ulug' bir fazilatli ish işte desak xato qilmagan bo'lamiz aynan yo'lda harakatlanganda sun'iy to'siqlar qilib qo'yishlik insonlarni yo'l to'sarlik qilgan kabi yomon bir ayanchli gunohlarga olib boradigan bo'lsa endi qarang insoniyat o'zining ulovida harakatlanganda beodoblik qilib ma'naviyatsizlik qilib agarda yo'llardia to'xtab qolib yo'lovchilarga yo avtoulovlara to'sqinlik qiladigan bo'lsa buning ham yo'l to'sarlikdan hech qanday farqi bo'lmaydi bugungi kunda har birimiz yo'llarda harakat qilishga ehtiyojimiz bor xohi avtoulovda xohi piyoda xohi yo'lovchi bo'lib xohi shofyor bo'lib har birini odobini o'z o'rniga yo'lga qo'yishimiz kerak bo'ladi dinimizda o'zi ertalabdan yo'lga chiqayotgan inson bismillohni aytib allohga tavakkal qilib avtoulovn yurgizayotgan paytda niyatini xolis qilib inshaalloh qonun qoidalarga tartiblarga odoblarga rioya qilaman yomonlik oldimdan chiqmasin yo'lim oq bo'lsin yo'ldoshim haq olloh bo'lsin deb turib yaxshi niyat bilan safarga chiqishi odat va odob ba'zan yo'liqib qolamiz mana qonunbuzarliklar qiladi ba'zi shafyorlar ehtiyotsizlik qilib hayoldan chiqarib bee'tibor bo'lib ba'zan qasddan beodoblikni nihoyatda cho'qqisiga chiqqan ba'zi bir insonlar ba'zi bir yigitlar svetoforni qizil chiroqda o'tishi yoyoki bo'lmasam to'xtab turish mumkin bo'lmagan joylarda to'xtab turishligi boshqa avtoa haloqat qilishligi va buning oqibatida qonuniy jazoga tortiladi ma'muriy javobgarlik endi bundan ham qochishlar e inson bir yomon ish qilib qo'ydikmi javobini ham his qilishimiz kerak mo'min musulmon erkak kishi ayniqsa har bir ishiga har bir amaliga har bir so'ziga javob haqligini unutmasligimiz qoidabuzarlikni qildikmi demak buni ham endi to'g'ri tushungan holatda qoidabuzarligimizning jarimasini yoki yani bo'lmasa uning to'lovini o'z vaqtida qilib qo'yishimiz kerak bu qilgan gunohimiz uchun ya'ni qoida buzarligimiz uchun qilgan bu to'lovlarimiz bizga kafforat bo'ladi e'tiborli bo'lishimiz kerak bo'ladi qoida buzarlik o'zi bizga yarashmaydi yana qolaversa mana kuzatilyapti oxirgi vaqtda e, bir necha yigitlarimiz mast holatda avtoulov boshqarishi natijada avtouloviga shikast yetib moddiy tarafdan ziyon ko'rish va yana qarangki tan jarohati yetb turib sog'ligiga putur yetkazish birovlarning sog'lig'iga putur yetkazish holatlari sodir bo'lmoqda spirtli ichimliklar aqlimizni oladigan narsalarni iste'mol qilib turib avtoulo boshqarmasligimiz kerak o'z jonimizga o'zimiz qasd qilgan bo'lib qolamiz olloh aytadi adu billahi min shayto rai vala tulkqu bi aydikum iattahluka o'zlaringizni o'zlaringiz ya'ni o'zlaringizni qo'llaringiz bilan o'zingiz halokatga tashlamang o'zingizni o'zingiz halokatga olib bormang aynan buning ko'rinishi mana shu mast holatda avtoulov boshqarish va yana eng achinarlisi azizlar oxirgi vaqtlarda to'ylarni ixcham qilish bo'yicha dabdabozlik oldini olish bo'yicha qancha targ'ibotlar qilmoqdamiz aynan bo'layotgan to'ylarimizdagi dabdabozlikni bir ko'rinishi yo'ldagi harakatda ham sodir bo'lmoqda to'y farzandlarimizning baxtli kuni lekin azizlar bu nikoh to'ylarida yosh yigitlarimiz moshinar qatorasiga terib olib yo'llarni bekitib qarama qarshi harakatlanib ketib ulovlarning bir biriga urib avariya sodir bo'lishi insonlarga tan jarohati yetishi hatto to'yning azaga aylanishiga olib boradigan ishlarga sabab bo'lib qolmoqdamiz nima biz shu qadar ma'navivatsiz bo'lib qoldikmi to'qlikka sho'xlik qilib yo'llarimizni to'sib yo'llarimizni bekitib qonunbuzarlik bilan to'yimizda yaxshilik kam bo'ladi alloh saqlasin yomonlik niyat qilib bo'lmaydiyu lekin azizlar to'xtatishimiz kerak alloh taolo barchamizga tofiq bersin hidoyat bersin yo'llarimiz ravon bo'lsin aziz xalqimiz mo'min musulmonlar yo'llarda ko'chalarda harakatlanganda bir birimizni hurmat qilib ehtirom bilan go'zal harakatlarda bardavom bo'lishimizni alloh nasib aylasin ertalab ishga safarga muhim bir ish bilan chiqqan insonlarimiz Barça, barcha barchamizni alloh hamisha safarimizni bexatar qilsin yo'llarimizni ravon qilsin Hiç kim talafet görmesin, hiç kim yol sellik hiç kim yollarda bir adablık kımasın Birbirimiz bilen, yolda bağır dikildi muamelerde, hayatımızda güzel muamelede, güzel münasebette bulup çırağıyla ömür gizli arkadaş Allah nasip eylesin. Yollarımız hem işe bir hata bulsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.